بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ريغستان تلقنال مخلصلار محترم أطانالار أكوكا أباسنجلار. بغنغو سخباتمز أسالنين بعض بر فايدالار حقدا جبلشامز. الله تعالى أسال حقدا خبر بيرب شن ديد. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. اونین قارندن یعنی اصلارنین قارندن چقدرگن شرابده یعنی ایچیملیک اصلده آدملر اچون شفا باردر دید یعنی ترلی خل رنگ داگه اصل چقدر اونده آدملر اچون شفا بار و بونده تفکر قلوچلر اچون آیت بیلگی علامتلر باردر دید دیمک الله خبر بیرگن نرسه درده بز تفکر قلشتگیمز اوشه نرسان اسطه اویلانشتگیمز گرک اتکن حدیثمزده بر استهلیک o'tgan darsimizdagi hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yoniga bir kishi keldida ukasini qorni og'riyotganligidan ichib ketayotganligidan shikoyat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga asal ichir dedilar. U ketdi, yana qaytib keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga asal ichir deb turib yana qaytardilar. U ketdi, yana qaytib keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu safar ham asal ichir deb turib jo'natdi. 3-chi yoki 4-chi safar kelganda aytdiki, Ya Rasulullah, men aytganlaringizni hammasini qildim, lekin ukamni qorni og'rishi to'xtamadi. Bu faqat ichib ketishini orttirdi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sadaqalloh va kadaba batnu akhika dedilar. Alloh to'g'ri aytdi. Seni ukangning qorni yolg'on aytdi. Unga isqihi asalan dedi. Unga asal ichir dedilar. Va u o'sha yana asal ichirganda yaxshi bo'lib ketdi. Endi mana shu yerda asalning insonlarga shifo ekanligini birinchisini aytamiz. Bu nima ekan? Qorin og'riqlari, hazimsizlik, ich ketishi, qabziyat. Demak, oshqozon ichak traktiga asaldan ko'ra yaxshiroq tabiiy davo yo'q ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam asalni ichganlarida och qoringa suvga aralashtirib sharbat holida ichardilar. Bunda juda katta-katta foydalar bor. Asalni tozalovchi xususiyati bor. Ya'ni oshqozonga tushgandan keyin oshqozondagi varsinkalar, ichaklardagi varsinkalar, ichaklarni bo'shlig'idagi hamma zararli moddalarni o'ziga tortadi. Chunki asalda konsentratsiyasi yuqori. Konsentratsiya yuqori bo'lgandan keyin o'ziga tortish xususiyati bor. Oshqozonga kirgandan keyin o'sha narsani tortib, o'zidan bir martaga tozalab chiqib ketadi. Demak, hozir aytganimiz qorin og'rig'idan tashqari asalning tozalovchi xususiyati bor ekan. Asal o'ziga tortib absorpsiya deymiz, fan tilida o'ziga tortib oladigan xususiyati bor ekan. Tozalab chiqib ketadi. Qabziyatda ham foydali, ich ketishda ham foydali. Ich ketishda bu faqat aytganimizdek bir necha bor qo'llanishlik, bir necha bor ichishlik kerak bo'ladi. Uni asalni absorbent xususiyati, ya'ni o'ziga tortib oluvchi xususiyatini biladigan odam endi uni ochiq holatda qo'yib qo'yishlikdan biroz ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Asalni to'g'ri kelgan joyga qo'yishimiz kerak emas. Chunki asalni o'ziga tortib oladigan xususiyati bor ekan. Ayniqsa hidlarni o'ziga tortib oladi. Yonida nima qandaqa hid bo'ladigan bo'lsa, o'ziga tortib oladi. Shuning uchun yomon hidli narsalarni yoniga qo'yishlik kerak emas asalni. Undan keyin asal faqat oshqozon traktini, oshqozon ichak traktini emas, undan tashqari buyraklarni va qovuqda, ya'ni ayru sistemasini, sidik ayru sistemasini ham tozalaydi ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir hadislarida marhamat qiladilarki, shifo 3ta narsadadir. Birinchisi qon oldirishlikda, ya'ni hijoma, ya'ni qon oldirishlik deganda tomirdan qon oldirishlik ham bor. Bugungi kunda qon topshirish markazlari bor, qon yig'ish markazlari bor. Borib qon berishlik mumkin. Bu ham qaysidir ma'noda bunga kiradi, lekin bu yerda asl ko'zlangan narsa qon so'ruvchi asbobni solishlik deb keladi hadisda asl matnida. Ya'ni bu degani hijoma asbobini aytadi. Hali hijoma haqida inshaalloh suhbatlarimiz keladi, o'shanda batafsil gaplashamiz. Demak, shifoni birinchisi Payg'ambarimiz aytgan 3ta shifo, birinchisi hijoma qildirishlik, qon oldirishlik, ikkinchisi asal ichishlikda, uchinchisi badanni kuydirib davolashlikda. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bularni aytganda shifo 3ta narsa degan paytda bevosita demak buni qilinglar degan tavsiya ham keladi. Lekin uchinchisini aytganlardan keyin orqasidan aytdilarki, men mana bundan, ya'ni badanni kuydirib davolashlikdan sizlarni qaytaraman deganlar. Bu yerda demak asalni aytmoqchi bo'ldik bu yerda. Bu hadisni keltirishlikdan maqsad payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki,
shifo uch narsada, shulardan bittasi asal ichishlik. Demak, asal ichishlikda yuqorida yana ta'kidlaganimdek aytamanki, asal ichishlik deganda asalni bevosita har qanday yangi olingan asalni ham inson bevosita icha olmaydi. Uni suvga aralashtirib turib, keskinligini kamaytirib ichadi. Asal ichish deganda ko'pincha mana shu narsa nazarda tutiladiki, suvga aralashtirib ichishlik. Iliq suvga aralashtirib ichadigan bo'lsa, oshqozon uchun juda foydali. Asalni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, oshqozonni eng yaxshi do'sti hisoblanadi. Oshqozondagi asalni yana bitta xususiyatlaridan bittasi, asal oshqozondagi kislotalikni kamaytiradi. Bu esa kislotalikni kamaytirishligi xususiyatidan bilvosita nimani ishora qilyapti? Oshqozon yallig'lanish kasalliklari, gastritlar yoki ichak yallig'lanish kasalliklari, duodenit, ileit yoki boshqa kolit, bular va oshqozon ichak yara kasalliklariga asalning eng katta foydali ekanligini bugun kundagi tibbiyot olimlari buni isbotlashgan. Tajribalar bilan isbotlashgan. Asalning yana bir foydalaridan bittasi asalni mikroblarni o'ldirish xususiyati bor. Bir ikkinchisi mikroblarni ko'payishini, o'sishini to'xtatishlik xususiyati bor. Bu fan tilida aytadigan bo'lsak, bakteriyalarga nisbatan aytadigan bo'lsak, bakteriya statik va bakteriya sitik. Bu degani nima degani? Bakteriyalarni o'sishini to'xtatishlik, ko'payishini to'xtatishlik va bittasida bakteriyalarni o'ldirishlik xususiyati bor. Mana shuning uchun asal muhofaza qiluvchi, himoya qiluvchi asosiy narsalardan bittasi. Qanday? Misol keltiriladi, asalga sop qo'yilgan go'sht 3 oygacha hech qanday o'zgarmasdan turadi. Hozirgi kunda agar muzlatgich bo'lmaydigan bo'lsa, xaladelnikni ichiga faqat sovutgichni o'zini ichiga qo'yib qo'yiladigan bo'lsa ham go'sht buziladi 3 oyda. Muzlatib qo'ymaydigan bo'lsa. Lekin asalni qarangki, uni ichidagi shunaqa xususiyatlardan bittasi mikroblar umuman ko'paya olmaydi ham, tushgan mikrobni ham o'ldiruvchi xususiyati bo'lganligi uchun asalni himoya funksiyasi juda katta ekan. Go'sht 3 oygacha yoki meva chevalar bo'ladigan bo'lsa, ichiga qo'yiladigan bo'lsa, sabzavotlar aksariyat holatlarda 6 oygacha turadi. Mana bu narsa, demak, asalni o'ziga xos xususiyatlari. Ha, endi to'xtalib ketadigan bitta narsamiz. Asal degan paytimizda bugungi kunda sof asalni, tabiiy asalni topishlik degan masala ham bor. To'g'ri, ya'ni indan asalari uya qurib, o'sha kataklarga asal boqib, shundan olgan asal deyishligimiz mumkin. Lekin buni ham o'ziga xos xususiyatlari ajralib ketadi. Asal asalari nimani yegan bo'lsa, qaysi o'simlikdan, qaysi guldan, qaysi mevadan yegan bo'lsa, o'sha mevaning, o'sha o'simlikning xususiyatlari ham unga o'tadi. Shuning uchun asalni ketma-ketligida qaysi biri kuchliroq, qaysi biri shifobaxshroq deb aytadigan bo'lsak, oyatda kelgan tartibda. Minal jibali buyutan va minash shajari va mimma yarishun degan oyatdan tog'larda yetishgan asal, daraxtlarda yetishgan asal, undan keyin insonlar qurgan kataklarda, uyalarda yetishgan asal ketma-ketligida, shifobaxshligida pasayib boraveradi. Bu bir. Ikkinchisi mavsumga qarab turib ham farq qiladi. Mavsumga qarab turib farq qilishligi bahor, yoz va kuz, qish ketadi. Ketma-ketlik shunday, bahordagisi eng kuchlisi bo'ladi. Hamma mevalar chunki gullagan bo'lganligi uchun mevalarni gullardan bevosita olinganligi bu narsani asalni shifobaxsh xususiyatini orttirib beradigan. Endi birinchi shu gapni jumlani boshlagan joyimga qaytaman. Hamma asal ham katakda yetishtirilgan, katakdan olib beryapman mana deb turib aytilgan asal ham hammasi ham foydali bo'ladimi? Agar biz ichiga to'ldirib shakar solib qo'yadigan bo'lsak, qishda ko'proq qo'llaniladi. Asalni ichiga o'sha asalarining katagini ichiga shakar to'ldirib qo'yiladi va bahorda hali gullar gullamasdan oldin o'shani asal olinadi, qilingan asal. Nima bo'lyapti? Biz qo'ygan shakarni yeb asal hosil qilyapti. Bu boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, asalni eritib qiyom qilishlikdan ko'p ham farq qilmaydi degan narsa kelib chiqadi. Ha, albatta. Asalari yegandan keyin asalari qaysidir jihatda unga moddalar ishlab chiqarish, uni anosiga o'tgandan keyin, butun organizmdan chiqqandan keyin qaysidir jihatda o'zgarishligi mumkin. Lekin boyagi aytganimiz, asalari tashqariga chiqib turib, o'zi to'vib kelib turib, o'zi oziqlanib kelib turib, hosil qilgan, ishlab chiqargan asali bilan katagida shakardan yeb qilganda orasida osmon bilan yercha farq bo'ladi. Asalni foydalaridan yana bittasi, agar inson asalni bir necha barmoq asal qo'lda botirib asal yalaydigan bo'lsa, mana bu oshqozon uchun eng katta foydali, ya'ni och qoringa bir necha barmoq, 2, 3, 4 yoki
barmoq asal yeyishlik oshqozonni funksiyasini yaxshilaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir hadis keladi. Ibn Moja o'zini sunanlarda keltirgan zaif hadis lekin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, har oy kim 3 kun asal ichadigan bo'lsa, och qoringa har oyda 3 kun ichadigan bo'lsa, unga katta balolar, katta kasalliklar kelmaydi, katta dardlar kelmaydi deb aytganlar. Ba'zilar katta dardlarni ichiga katta-katta kasalliklarni, ya'ni davosi topilmagan, davosi qiyin bo'lgan kasalliklarni sanab o'tishgan tabiblar bular. Demak, asal haqiqatda Alloh taolo bizga bergan ne'matlardan eng kattasi ekan va tabiiy davolanish yo'llarimizda ham eng asosiylarda birinchi o'rinlarda keladigan davosi ekan. Biz hozir faqatgina oshqozon ichak traktiga taalluqli bo'lgan o'tgan suhbatimiz davom bo'lgani uchun asalni ko'proq o'sha taraflariga to'xtaldik. Inshaalloh bundan keyingi suhbatlarimizda qaysi kasallik keladigan bo'lsa, o'sha kasallikni davosida asal qo'llanishligi isbotlangan, tajribalar bilan bilingan bo'ladigan bo'lsa, ularni yana eslatib aytib ketamiz, Alloh nasib qiladigan bo'lsa. Shu bilan bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Kelgusi suhbatimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.